barcha barchaga assalomu alaykum biz e, to'ylarda xizmatlarda yuribmiz mana uyga kelsam mana bu narsa turibdi ekan mana qarang mana butun o'zbekiston bo'ylab apros ketyapti qani an'anaviy o'qitamizmi bolalarimizni yoki onlayn degan mana televizorda kino hit kanalida masalan barcha kanallarda shu narsa yozilgan buning sababi albatta bolalarimiz o'qisinmi yoki onlayn o'qisinmi yo maktab borsinmi degan maqsadda qilingan lekin bu mana xizmat pullik barcha mobil aloqa operatorlari uchun e, bir sms narxi bir ming olti yuz sakson to'rt demak endi qarang xuddiki bu bir e, prezident sayloviga borsak ham xuddi besh yuz bilan pul berib kirganday bo'lyaptida hozir abe yerda bir ming olti yuz sakson to'rt ana endi qarang o'n to'qqiz ming besh yuz sakson yettita odam bilan sakkiz ming yetti yuz qirq ikkita odamni qo'shsak jami qirq yetti million olti yuz bir ming olti yuz yigirma sakkiz so'm bo'ldi a bu aprosku shuni ham endi pulga chaqamizmi o'lay bu kuningdane bolalarimiz maktabga borsinmi yoki onlaynmi bu o'zbekiston ichidan har o'zi ko'rdik kasal bo'lganlar deb har bitta e, to'rt yuz ming besh yuz mingga chiqib ketdi oddiy bir rentgen qilish ana endi shuni ham pul qillaring endi uyalmaysizlarmi odam родной ukasidan родной akasidan qiynalgan paytida pul olayotgan bilan bir xil qilyapsizlarku qara nechi million chiqib ketyapti a bu yana bir uch kun tursa milliard tagiga borsin как раз zo'r radarlar birinchi o'rin bular ikkinchi o'rin mana davlatga pul bepul sms deb yozib qo'y ana shunda hammani fikrini eshitasan ba'zi odamlarni telefonida besh yuz so'm puli yo'q tashlashga qayerdan senga bir ming nechi pul shu işte bola maktab borishi uchun sal uyalish kerakda iltimos vatanni sevasizmi yo'qmi yoki onlaynmi yok yoki yo'qmi deb shunga ham de endi pul ishlasak unda umumiy respublika bo'yicha opрос degan narsalar pullik turishi kerak emas qaysidir kompaniya bilan kelishib olib biz sizni kompaniyangizni yozamiz siz shundan pul qilib berasiz deb shundan ham pul qilmanglar итаk dori darmonlar deb mana dori darmonlar uch barobar qimmat bo'lganligi uchun kimdir hozir go'rida yotibdi хотя бы iltimos yosh bolalarimiz uchun yo onlayn yoki an'anaviy tarzda iltimos olib qo'yinglar shu bir ming qanchadir pulni uyat bo'lishi kerakda endi sal bilamiz sizlarni xolodiльниk to'layu lekin iltimos endi bu qirq yetti million qanchadir so'm bir kun ichidagi hisob kitobimiz а так bundoq hisoblasak birinchi sentyabrgacha milliardga aylanadida bu hamma sms pullik bo'lsa uyat uyat uyat